uchun ovoz beraman. O'zbekiston prezident saylovida ishtirok etish fuqarolik burchim. Aziz yoshlar, saylovda faol bo'laylik. Xalq farovonligi, erkinligi, xavfsizligi, qadri baland bo'lishligi uchun ovoz beraman. Yangi kun, yangi davron, munosib nomzodlar. Yoshlar kelajak bunyodkori. Shunday ekan, o'z nomzodingizni o'zingiz taning. Ovozimiz yangi O'zbekiston uchun. 24-oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga O'zbekiston fuqarolarini, xususan yoshlarimizni ushbu jarayonlarda faol bo'lishga chorlab qolaman. Albatta, o'z kelajagingiz o'zingizning ertangi kuningizni belgilash uchun munosib bo'lgan nomzodga ovoz bering. Men o'z kelajagim uchun ovoz beraman.